Assalomu alaykum. Hozir biznes fabrika haqida ozgina tushuncha beraman. Men ismim Azizbek Vafoyev, biznes fabrikani direktoriman, rahbari, asoschisiman. Biznes fabrika bu uzun marketda 400 mingdan oshiq tovar sotgan hamda 40 nafar ekspert jamoadan iborat bo'lgan 40 nafar ekspert jamoadan iborat bo'lgan 20 milliard savdo qilgan jamoa sanaladi. Uzun marketda savdo qilayotganlar bormi? Biznes qilayotganlar. 1 2 Ozodbek shu yerda. Boshqalar bu tomonda. Uzun marketdan zakaz qilganlar. O. Deyarli hamma biladi uzun market nimaligini. Hozir o'shani eng nozik joylarini gaplashamiz. Masalan, shu paytgacha ertaga meni shu yerda taqdimotim bor. O'sha eng muhim narsa algoritm bor uzun marketda. Shuni birinchi bo'lib ertaga o'zi taqdim qilishim kerak. Bugun sizlar ko'rasizlar shu algoritmni. Bu eng qimmat turadigan, eng shira joy. Mana shuni sizlarga aytib o'taman bugun, ko'rsataman. Undan tashqari sovg'alar olib kelganman. Aynan uzun marketda shu biznes boshlash uchun kitob, yo'riqnoma. Ya'ni 200 betli kitob, to'liq. Mana shu kitobni keyin ichida fleshka bor, 64 GB'lik. Bu yerda aynan biznes qilish bo'yicha eng zo'r 1000 ta kitob jamlangan kitob nosi bor. Online biznes, Alibaba, Ozon hammasi shu yerda jamlangan. Shu narsani 2 ta kishiga sovg'a qilib beramiz. Telefon ishlatadimi bular? Demak, bugun ishlatayotgan bo'lsalaring, tadbirimizda eng yaxshi joylarni qisqa syomkaga olib, istoriyaga, biznes fabrika va targetda atmetka qilib joylashtirasizlar. O'shani ichidan oxir random qilib o'ynab bir kishiga beramiz va eng yaxshi savol egasiga ham bitta sovg'ani beraman. Buni pasta bormi? O'tkazadigan? Demak, ko'rib turganingizdek, juda ko'plar yoshlar bizar jamoamizda 40 dan ziyod bolalarga bizar imkoniyat berganmiz aynan uzun marketda. 15 dan ziyod yoshlar 18 yoshga to'lmaganlar. 15 dan ziyod bolalar bor. 18 yoshga to'lmagan. Bizlar raqamlarni yashirmaymiz. Buni tushirib olsalaringa, bu bizlarning do'konlar. Uzun marketda jami 400 ming sotuv qilgan 100 dan ziyod do'konlarimiz bor. Bulardan eng katta do'konlarni ko'rsatganman. Bu yerda eski ma'lumotlar, 5 oy, 6 oy oldingi, hozirda bular savdolari yanada ko'paygan. O'zim haqimda aytib berdim. Uzun marketda 50 ta do'konim bor. 50 ta do'koni 4,5 milliard savdoga chiqqan. Bu yerda milliardlar haqida gapirganda foyda emas, bu daromad. Foydani 30% hisobini olasiz. Misol uchun men 4,5 milliard savdo qilganman, daromad qilganman desam, demak 1,5 milliard mening sof foydam bo'ladi. Uzumda 30% o'rtacha sof foyda hisobida olinadi. Shuni hisobga olinglar. Internet biznesda 20 ga yaqin loyihalarim bor. Erudito, Atigi, Magic Silver, Atigi do'koniga ham ko'pchilik borgan bo'lishi mumkin, ham arzon, ham antiqa. Uni ham egasi, asoschisi o'zim bo'laman. Bizlar uzumga kirishdan oldin biznes fabrika bo'lgan. Biznes fabrika 21 yil shakllangan. 5 yildan buyon men biznesda turli xil loyihalarni amalga oshirib kelganman. Erudito, Magic Silver, I Love You Clone, Tashkent va ko'plab boshqa loyihalar. 2022 yil uzum ochilgandan buyon biz uzumdamiz. Hozir buni nima uchun shuni uzumga kirganimizni aytaman. Erudito, Magic Silver, Atigi degan katta offline do'konlarni hammasini ishlab turgan do'konlarni do'konlarimizga ko'chadan odam kirsa, bizlar tezroq chiqib ketishini kutardik. Odam kirsa, tezroq chiqib ketishini xohlardik. Aslida biznesda klient kirsa, uni ushlab qolishga harakat qilinadi.
Nimaga bizlar chiqib ketishni xohlar? Kim aytadi? Odam juda ko'p bo'lganini. Xo'p, yanachi? Odam ko'p bo'lganini sizlarga joyga ishlashga shu ishchilaringiz yetmaganda, ularga obsluga qilmaganingizdan tez ochib ketishni xohlaysiz. Ha, bitta to'g'ri fikr. Yana bormi fikr? Qo'shimcha? Vaqt yo'qligi. Ha, xo'p. Qanday tezroq o'tish? Ularni tezroq chiqarib, hop. Bormi yana fikr? Fikrim shu offlaynni rivojlangan shu paytlari, hamcha esa suvda savdo ko'paygan. Sababi ikkita bo'lgan, Birinchisi sababi aytib o'tilganda bizlarda do'kondaga odam kirsa, do'konimizda odam yurib bo'lmasdi-da. Tezroq kirib, tezroq chiqib ketishni xohlardik. Ko'chalarga, mana biznes fabrikamizdan eski joyimizda bo'lgan, ko'chalarga chiqarib, koridorlargacha 100 kvadrat metrlargacha joyda olib tashab, odamlar 200 talab ochiritda turardi, bilet olib, nomer olib kirish uchun do'konga, savdo qilish uchun offline da aytayapman. Mana shunaqa holatda bizlar savdo qilganmiz, 3 ta do'kon odam tinmagan. Bizlar mana shunaqa oqimi bor bo'lgan odamlarni, shunday zo'r ishlab turgan do'konlarni 2023 yil yanvarda yopdik. Nima uchun yopdik? Uzun market uchun. Marketplace'da davri kelganligi uchun. Ya'ni marketplace'lar davri keldi. O'sha paytda uje his etdim davr kelganligini. Qachondir marketplace'lar 2020 yil ham bor edi, zudmonlar, boshqa-boshqalar. Lekin hal davri emas edi. Gullab yashnagan davri emas edi. Uzun market mana shuni boshlab berdi, boshini. Hali oldinda, pik jarayoni oldinda, pullar hali oldinda. Do'konlarni yopayotganimda jindimisan dedi ko'pchilik, atrofdagi qo'shnilar, boshqa do'konlar. Shunda odaming bor, yopayapsan, bitta qanaqadir uzumchani deb turib. 2023-yil o'tkazgandan keyin shunaqangi rivojlanish bo'lishni boshlagandan keyin hammasi kelib bizlardan yordam so'radi. Bizlar hammasini o'tkazib berdik, qo'shnilar, do'konlar. 2027 yilgacha bu bozor 7 karraga kattalashadi, marketplace o'zi. Bu hozirda uje progress kattalashib ketyapti. Biznesning yuragi nima? Biznesning yuragi? Yo'q. Tavakkal. Yo'q. Biznesning yuragi mijozlar, bu sotuv. Biznesning yuragi sotuv. Sotuv bo'lsa yurak urib turadi. Yurak urib turish uchun nima kerak? Havo kerak. Havo bu nima? Klient. Reklama bilan marketing. Ikkita o'pka havo berib turadi. Reklama, marketing klientlarni olib kelib beradi, sotuv bo'ladi. A o'sha tovarlar bilan qon nima biznesda? Qon nima funksiyani bajaradi? Qon. Qon bu mahsulot, resurslaring, pullar. Pul. Qo'l, oyoq bu ishchilar, xodimlar. Unga miyamiz bu boshqaruv, strategiya. Mana shu organizm ishlashi uchun, hammasi yurib turish uchun eng qiyin joyi biznesda bilinglar, sotuv. Qolgan protsesslarni tashkillashtirish mumkin. Sotuv bu eng og'ir. Sotuv bo'lsa, qolgan hammasi ketadi. Do'kon, bozorlarda qayerda savdo zo'r bo'ladi? Qaysi joyda sotuv zo'r bo'ladi? Bozorni boshida. Kim boshida joylashgan bo'lsa, kirish joylarida do'konlar bo'lsa, o'shadagilarda zo'r bo'ladi sotuv. Yo'lni ustida bo'lganlar sotuvda zo'r bo'ladi. Xuddi shunday, uzum ham xuddi shunaqa ishlaydi. Teppada kimda tursa, tovari kimda teppada tursa, shu sotuvni ko'p qiladi. Misol uchun uzuk deb yozsam hozir mana uzuk deb yozsam 4486 ta tovar topilyapti. 4486 ta. Odamlar oxirgacha bormaydi. Yoshlar borasizlarmi? Oxirgacha o'tirib 48 ta bosib o'tirib ichidan tanlashdi. Yo'q.
uchtasini tanlaydi, to'rttasini o'tkazadi, ichidan uni tanlov qiladi. Ana shu to'rttaga kirolgan odam pul qiladi. Oldingidek uzun marketga shunday tovar joylab qo'yib pul qilaman deyish xato. Uni davr o'tib bo'ldi. Uni bizlar qilib bo'ldik, o'sha joyda soqqali joylarda 1000 dollar kirgizib 100 000 dollar ishlagan bolalar bor. 1000 dollarni 1 yilda 100 000 dollar qilib chiqarib ketdi uzun marketdan. U davrlar o'tib bo'ldi, endi unaqa qilib bo'lmaydi. Endi professionallar faqatgina top kategoriyaga kirsagina pul qiladi. Mana bu bizning o'quvchimiz, 18 yoshli bola, Zaka Market do'koni. Bu tovarni joylashtirganiga 1 oy bo'lgani yo'q, lekin 12-o'rinda turibdi. Qidirganda 12-chi. 4400 tadan ichida 12-o'rinda. Shuning hisobiga unda zakazlar soni 200 ta. Haftada 112 ta uzuk sotib olyapti. Bu uzukning narxi 20 000 sotilayotgan bo'lsa 3800 so'm turadi, 4000 turadi. Bozor joy kimniki bo'lsa o'sha bozorda pul qiladi. Aytildi bu narsa. Bozorda mana shu boshida turgan do'konlar pul qilsa, uzun marketda kim sotuvda zo'r bo'lsa, shu pul qiladi. O'sha birinchi tepaga chiqaveradi. Bu hammaga imkoniyat beradi. Yosh, puli kam bo'lsa ham, puli ko'pligiga ham qaramaydi. Kim qobiliyatli bo'lsa, kim sotuvda zo'r bo'lsa, puli kam bo'lsa ham katta joyga chiqish imkoniyatini beradi. Hozir savol-javobga kelamiz. Seller degani nima degan o'zi? Da. Sal orqada qolib ketyapti, naqamiz. Xaridor nimani xohlaydi? Sotib olayotganda nimani xohlaydi xaridor? Arzon narxda sifatli narsa olishni xohlaydi. Xaridor har doim arzonga zo'r narsa olishni xohlaydi. Seller nimani xohlaydi? Seller sotuvchi. Qimmatga sotib, ko'proq foyda olishni xohlaymiz, ha? Qimmatga sotib, sotuvchi bo'lsak agar. Uzun market uchun kim muhim? Xaridor muhimmi, sotuvchi muhimmi? Sotuvchi, xaridor, ikkalasi ham muhim, lekin birinchi o'rinda xaridor muhim. Xaridor muhim. Chunki bizlar sotayotgan tovarni komissiyasini ham xaridor to'lab beryapti, bizlar to'lamayapmiz. Uzum deb aytayotgan bizlar emas, xaridorlar. Pulini xaridor bo'lmasa, u platforma 1 tiyin. Bozorda sotuvchilar bor, lekin odam yo'q. Shunaqa bozorlar bormi? Indeks ochildi, boshqa ochildi, qurilgan zo'r, lekin odam yo'q. Xaridor uchun katta pul sarflaydi uzun market. Juda katta miqdorda pul sarflaydi. Sellerlar uchun pul sarflamaydi. Sellerlar o'zi boradi. Yo ko'rganmisizlar xaridorlarni pul to'lab uzun marketdan sotib olishni o'rganadigan kurslarga qatnashayotganini? Yo'q. Sellerlar 500 dollar, 1000 dollarlab pul to'lab o'rganyapti, kursga borib sotishdi. O'sha uchun xaridor birinchi navbatda muhim. Aynan xaridor uchun psixologiyasini tushuning, algoritmni. Hozir algoritmga kelyapmiz. Algoritmni tez o'tkazib yuboraman. Kim rasmga tushirib olsa, tushirib oldi, keyin qolganlar olmaydi. Xaridorlarga yaxshi mahsulotni arzon narxda taklif etish kerak. Marketplace'da algoritmi shunaqa ishlashi kerak. Chunki xaridor kirdimi, sotib oldimi, u довольный bo'lib chiqib ketishi kerak. Agar недовольный bo'lsa, ertaga qaytib kirmaydi-da, boshqalarga ham yomonlaydi. O'sha uchun uzun market zo'r, mana bunaqa deb qo'shnilarni ham olib kelish uchun u algoritm unga zo'r taklif etish kerak. Algoritm unda qanday ishlaydi? Nimani hisobiga ishlaydi? Qaydan biladi mahsulotni zo'rligini? Baho bilan sharhlar, kommentariya yozadi va 5 yulduzcha qo'yadi. Shunaqami? Qanday sotib olasiz? Sotib olingan mahsulotgagina kommentariya qo'yish mumkin, o'zidan o'zi kommentariya qo'yilmaydi. Mahsulot real sotib olinsa, keyin qo'yish mumkin. Da. Boshqa
Koyuş mümkün, koyuş mümkün. Hozir shu joyga kelamiz. Eng sizlarga yaxshi joylarni aytaman. Samazak deyiladi bu narsa. Bizda tilimizda, ya'ni algoritmda o'zini mahsulotini boshqa akkauntdan sotib olib, o'zi yulduzcha qo'yib, o'zi kommentariya yozib, mahsulotini qizdiradi. Bu hozircha mumkin, iloji bor. Lekin keyinchalik bu bloklanadi. Rossiya amaliyotida, Wildberries'da, Ozonlarda hammasida shunaqa holat aniqlansa, akkaunt bloklanadi. Savolingiz bor edimi oxirgi qatordagi? O'tkazamiz. Qarang, bu uzuklarni bizni bolalar sotgan. Deja vu. Bitta uzukdan 50 mingta, jami uzukdan 50 mingta. Mana uzukdan talxuddan 19 mingta zakaz. 19 mingta zakaz. Jami hisobda zakazlar hisobida 20 mingdan ziyod mana shu bitta uzukni o'zidan sotib qilgan. Necha pul foyda olgan deb o'ylaysiz mana shu bitta uzukdan? Sof foyda. Mirzo degan bolamiz bor, ertaga sizlarga ham joy berilgan 50 mingta uzuk sotgan. Uzuklar hukmdori deymizda uni. O'zbekistonda uzum marketda eng ko'p uzuk sotgan bola 21 yoshda. 2 yil oldin 1,5 million oylikka ishlardi shu bola. Hozir 300 million topadi oyiga. Shundan sof foydasi 120 million, 130 million. O'sha uzukni o'zidan 260 million so'm 3 oyda sof foydaga chiqqan. Bitta uzuk sotib. Tushunyapsizlarmi? 260 million so'm. Oddiy holatda donalab sotish imkoniyati yo'q, marketplace'da bor. 2,5 mingdan uzukni olib 15 mingdan sotib, eng anaqasi arzon 9 minggacha sotgan. Mana u narsa baho va sharhlar bo'lsa edi algoritmda, unda gigimontlar tepada turishi kerak edi. Chunki bunda sharh ham ko'p, zakaz ham ko'p. U birinchi o'rinni bermash kerak aslida hech kimga. Lekin algoritm unaqa ishlamaydi. Ananaviy algoritm bo'lganda shuni ishlardi. Eng zo'r jihati ana shu yoshlarda ham yoki yangi odamlar kiritganlarga ham imkoniyat beradi. Qanday? Uzumda algoritmga keldik. Eng joyi o'sha formula, bu formulani ko'rish boshqa, ega bo'lish boshqa, ishlata olish boshqa. Mana yopib qo'ydi. Nima qilamiz? Mana prezentatsiya anaqa joyini yopib qo'ydi. Tak, algoritmlarni matematikani yaxshi ko'rasizlarmi bilmadimmi, lekin juda oddiy ko'rinadi bu algoritm. Buni bizlar 6 oy ustida ishlaganmiz. 6 oy topish uchun. Chunki algoritm bu ichki siri, uzum marketda ichki siri. Bu topganimiz bilan ham 6 oyda nechta eksperiment qilib topganmiz. Bu ham 70%lik to'g'rilik bilan ishlayapti. 100%ga chiqara olganmiz yo'q. Bu algoritm ham har 2-3 oyda o'zgaradi. Yangilik kiritiladi algoritmda. Bu algoritmni koeffitsentlarini taqsimotiga bizlar o'tirdik. Ancha qancha qaysiga qancha bizlar o'ylamasdik. Kalit so'zlar muhimlik darajasi bo'yicha birinchiga chiqadi deb. Lekin shu bo'yicha chiqdi. Bu narsa ham algoritmda eng katta narsani beradi. Hozir sodda qilib tushuntirib beraman algoritmni. Buni tushirib olsalaring qanday ishlatilishi ertaga sizlarga kerak bo'ladi. Qanday hisob kitoblar qilayotganda aynan 4483 ta uzuk degan yozuvda sizni tovaringiz nechinchi o'rinda turishini hal qilib beruvchi narsa algoritm. Prezentatsiyamiz sal unga moslashmabdi, shuning uchun joylari o'zgarib ketdi. Mingta odam ko'rsa, shu ko'rgan odamlarni 50 tasi sotib olsa, bu 5% konversiya bo'ladi. Hozir 5% konversiyadan 10 ta baho qo'ysa, qayta reaksiyasi 20% bo'ladi. Eng oddiy standart ishlaydigan algoritm. Nimalarni sotish kerak, o'sha nimalarni sotish kerak, ko'proq qarash kerak.
Bol. Hozir. Bu men shuni tugatib qo'yay, keyin sizga o'taman. Bu maruzam tugatdi, savol javobga o'tadim. Tak. Uzun marketda savol javob qismiga keldik. Buyog'ini o'tkazib qo'yaylik. Uzun marketda nimani sotish bu eng muhim narsa. Ya'ni qancha pul emas, nima sotish. Analitika platformalar haqida xabaringiz bormi? Analitika. Ozodbek chiqqan bu yoqqa. Analitika platformalar bu Так, qanaqa analitika platformani bilasan? Ishlatganlarim Statbook. Xo'p. Bestat. Bestatni Sherzoda gadan o'rganib o'shaganman. Keyin Statbookdan oylik analitika, kunlik analitika raqobatchilarimni savdonasiga qo'yib ishlayapman. Bizlar tayyorgarlik unaqasi ko'ra olmadik. Sayt bo'lganda men saytdan sizlarga jivoy ko'rsatardim. Shunaqa narsaki, bizlar oldin ruchnoy tovarlarni analiz qilgan bo'lsak, hozir Ozodbek tushunadi nima haqida ketyapti. 10 sekundda sizga xohlagan sohangizda texnika bo'ladimi, o'yinchoq sohasi bo'ladimi, kosmetika bo'ladimi, nima tovarlar eng ko'p sotilgan, eng ko'p soni bo'yicha filtratsiyani qilib beradi. Soniyalarda uzumda qancha pul aylanyapti? Oyiga qancha aylanyapsan, bu ko'rganmisan? Oxirgi marta ko'rganimda 341 milliard atrofida ko'rdimda. To'g'ri eslab qolibsan. Ya'ni 300 oylik savdosi 350 milliard 90 kunda 1 trillion so'm savdo bo'lyapti uzum marketda. O'shani qaysi kategoriyalarga tegishligini ajratib kubik qilib beradi va kategoriyalar bo'yicha ajratib beradi. Va nima tovar sotishingizni o'sha yerdan topasiz, chunki 800 ming xil SKU bor. 800 ming xil. Eng qiyin narsa hozirda o'sha tovarni topish. Sizlarga oddiy yo'lni o'rgataman. Telefoningizni olasizda. Telefonni olib, uzun marketga kirib, agar bo'lsa, uzun marketlaring sizlarga oddiy yo'lini analizni eng tavaq qopishda. Bitta narsa, eng katta fishka. Mana bu yerga kirganingizda qidiruv bo'limida, qidiruv bo'limiga biron narsani yozasiz. Mana Chrome deb yozamiz. Va mana bu joyida tepasida 3ta nuqtacha bor. 3ta nuqta, 2ta nuqtacha bor. Shuni bosganimizda sortirovat degan joy chiqadi. Ishlatgan. Bosasizda dobavlina nedavna degan joy bor. O'shani bosganingizda 1000ta tovarni ajratib beryapti. 1000ta tovarni ichidan eng oxirgi joylangan tovarlar ro'yxatini beradi. Endi bu yerga 30 minut vaqt sarflab, ichidan eng ko'p sotuv bo'lganini topib olishingiz kerak. Agar analitika sizda bo'lmasa, eng ruchnoy variantda siz topib olishingiz kerak bo'ladi. Nima demoqchiman, kim tushundi? Endi bu ham u katta platformalar. Katta platformalar aytib qo'ya, ular pul turadi, 1 milliondan boshlanadi oyiga. Biz to'lab olamiz, har yillik olamiz, yillik analitika platformalar. Hozir aytgan narsamni bepul olishlari mumkin deyapman, lekin qanday, u nimaga yordam beradi? Arzonroq narxda, yo'q. Yangi narsa qo'ysa ham sizga ko'p sotilib ketganiga e'tibor bermaysiz. Yangi narsa chiqdi, tovar. Yangi tovar chiqdi va sotuvi zo'r bo'lyapti. O'shani topib olishingiz kerak. Qarang, bir yildan beri sotayotgan odam emas. Bu aka keldi-da bitta tovarni qo'ydi, sotuvi zo'r bo'lyapti. O'sha tovar topib olsangiz, o'shani oldiga o'tirib qo'shilib sotsangiz, sizning pulingiz ko'proq bo'ladi. Eksperiment qilish bu qimmatga tushadi. 10ta tovar olib kelib, joylab qo'yib, sizning sotuvingiz past bo'ladi. Siz kimdir sotib o'tirgan odamni oldiga qo'shilib sotilsangiz, ko'proq pul topasiz. Yaxshiroq taklifdir. Yana nima savol bor?
Savol. Uzun market uni apelsin desa ham, boshqa narsalarga ham ahamiyati yo'q. Endi shu nom aslida uzun market bo'lguncha 3 ta, 4 ta nom bo'ldi. O'zgardi. Keyin oxiri uzun marketga to'xtalishdi. Ha, u nom un ahamiyatga ega emas, chiroyli bir zvuchni bo'lgani uchun qo'yilgan. Nima savolingizni qaytaring? Marketdə məsələn siz başlasanız, mən qoysam yaxşı olar, sotdurlar da, o şey, mən qoyuş asan verərəm. Mən mənə mən getdi demək ki, sən başa misən biz sən yaxşısan da, lakin mən nə qoyuş bir yaxşı olar. Onu mən hazır cavabını aytdım. Sizə bu tovar, bu tovar, bu tovar tez sotilish boshlanadi. 2000, 3000 dan 9000, 12000 dan sotasiz. Bijuteriyada assortiment bozorga tushsangiz, 3000, 4000 xil assortiment bor, lekin sotiladigani 50 xil uzuk bor. Nima uzuk? Sinik kit degan uzuk bor. Bilasizmi? Bizlarda hozir sotayotgan uzuk. Bona ko'rsatgan bolamniki, quyosh bilan yulduzcha uzuk. Bu ham narxi deyarli bir xil, sotilishi bir xil. Sini kit degan qizlar biladimi? Ko'k kit. Da. Uzuk bo'yicha. Talxut uzugi oldin zo'r edi, hozir sotuv past. Kosmetika doim oladi. Aytayotgan narsalarimda e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pi ayollarga tegishli bo'lgan narsani aytayapman. Uzun marketda ayollar o'tiradi, ayollarga mos bo'lgan tovar tanlanib sotilishi kerak. Kosmetikani turi juda ko'p. Bizni markazga borsalar, endi videolari bo'lsa ko'rsatam, 1000 dan ziyod kosmetika keladi. 1000 dan. Kiko degan qalam bor. Juda Kikoni brendi juda ko'p sotiladi. Qo'yib sotsangiz bo'ladi. Hozir naborlar chiqdi, juda zo'r sotuvga chiqayotgan nabor. Qanaqa nabor? Guruch nabor, ayollar uchun kosmetika guruch nabor. Ichida 6 xil guruchdan tayyorlangan har xil kosmetika niqasi. 200 ming atrofida sotiladi. Tan narxi necha pul deb o'ylaysiz? 70 ming so'm. Misol uchun. Sezon kelyapti. Savdo sezoni. Sezonga bizlar uje tovarlarni joylashni boshlaganmiz. Yangi yil. 1 oktyabrdan boshlab pul keltiradigan narsa archa, archaning narsalari, o'yinchoqlar, shunaqa narsalar. Bizlar o'sha o'tgan yili shuni o'zidan 400 millionlik savdo qilganmiz archani o'zidan. Yangi yildan oldin qanaqa bayram bor? O'qituvchilarga o'tib ketdi. Savdoga oid bo'lgan. Dunyoda eng katta marketplace'larda savdo bo'ladigan davr. Yangi yildan oldin eng katta savdo bo'ladigan 11-11. Nima haqida 11-11? Xitoydagi emas, dunyoniki. Bizlar endi foydalanyapmiz. To'g'ri, yaxshi bildingiz. Zakazlar qilayotgansa, qaysi platformadan zakaz qilasiz? Yo'q. Chorni pyatnitsani biz barakali juma qilib nishonlaymiz. Noyabr oyining oxirgi juma kuni. Oxirgi jumasi u ham sotuv zo'r bo'ladigan payt. Noyabrda 2 sotuv bor. Birinchisi 11-11, yigit aytganidek, u butun jahon shopping kuni deyiladi. 11-11 butun jahon shopping kuni. Uzumda boshlandi. 16-dan boshlandi, 11-gacha katta aksiya ketyapti. Ana shunga tovarlar bizning savdomiz hozir 3 karraga oshgan, 3x ga oshadi. Undan keyin barakali juma, undan keyin 1-dekabrdan boshlab yangi yilga ketadi. Tovarlarni agar yana spiskasi kerak bo'lsa, u muammo yo'q, faqat o'zingiz topishni o'rganing deyapman. Nimaga? Tovarni men berishim mumkin, lekin siz sota olmaysiz. Kerak bo'lsa kiraman desangiz, men sizga
10 xil tovarni shunday beraman, eng zo'r sotilayotgan. Lekin sota olmaysiz. Nimaga? Opta yo'qdir. Nashdi, uzumda unaqa davr o'tib bo'ldi, shunday tovarni qo'yib sotish. Algoritmlar bekorga aytmadim. Samozakup dedilar o'zlarining kommentariyaga. Uzumda tovar joylagandan keyin uzum yangi xaridorlar uchun 10 kunlik imkoniyat beradi. Yangi mahsulot uchun. O'sha paytida reytingini ko'tarib olish uchun arzon sotish kerak va uzumlarni ko'p yig'ish kerak topga kirish uchun. O'shani qila olsangiz, undan tashqari ham juda ko'p faktorlar bor. Infografika, kalit so'zlari buni algoritmda aytganim. Men endi uzumni prezentatsiyamda atayin lyog'ki tayyorlamadim. Bu murakkab, bu professionallar uchun algoritm o'zi kirgandan keyingi bosqichdagilarga buni eslab qolasizlar. Ertaga uzumga kirgan paytlaringiz, savdo qilayotgan paytlaringiz shu narsalarga duch kelasiz. Tovar bu og'ir masala. Xitoydan tovar zakaz qilib biznesga kirib qo'ymang. Ko'pchilik aytadi, tovarni Xitoydan urib olib keling deydi. Bizlarda bir oyda 2 marta, 3 marta odamlar keladi. 10.000 dollarga, 15.000 dollarga tovar olib kelib qo'ygan. Sota olmaydi, uzumni ham sota olmayaptida, yordam beringlar sotishga. Narxi qimmat. Olib kelib qo'ygan bujeteriyalar 7.000 dan tan narxi, lekin o'zbek urug'zorda u 2.5 ming turibdi. Uncha olib kelgan 180.000 dan tushgan, urug'zorda u 95.000 turibdi. Nimaning hisobiga? Logistika va zavodlar bilan to'g'ridan-to'g'ri olib kelish noto'g'ri bo'lganligi hisobiga qimmatga tushadi. Hozir mana yana tovarlar soni juda ko'p. Nimani sotyapmiz trenddagilardan? Aytish mumkinki, monopoliyalar zo'r pul keltiradi, jingalar zo'r pul keltiradi, unolar zo'r pul keltiradi. O'yinchoqlar bilasiz, o'yinchoq sohasidan aytayapman. Monopoliya bor, Miravaya monopoliya 135 ming sotyapmiz, 4 dollar olamiz. Jinga 26 ming olamiz, adashmasam 65 ming sotyap jingani. Mafiya ham yaxshi sotiladi. Mafiya ham bizlar 5000 ta, 6000 ta atrofida mafiya ham sotgan. Kichkina kattasini, katta o'ynaydigan variantini уже narxi arzonlashib ketdi ancha. Raqobat hamma qo'shilib sotishni boshlagan uchun undan chiqib ketganmiz. Tovar juda ko'pda. Sizga aynan shu aynan tovar deyishim javob ola oldingizmi yo yana javob kerak bo'lsa, agar mana kelsangiz fabrikaga bir kunda siz hamma xonalarga kirib kim nima sotayotganini ko'rib olishingiz ham mumkin. Men qarshiligim yo'q. Sezonga moslashishingiz kerak oldindan. Yil 12 oy sotuv o'zi. Dekabr tugagandan keyin nima sotuv? Bahorga. 14 yanvar kam sotuv bo'ladi. O'g'bolalarga to'g'risi podarka olish kam, lekin sotuv bor. Murskoy podarkalar. Keyin undan keyin o'zi anaqa Jean Valentine'da nishonlamaymiz deymiz, lekin sotuv zo'r bo'ladi bari. 14 fevral. Undan keyin eng kattasi, yangi yildan keyin eng kattasi 8 mart. O'o, pul qiladigan davr. Ishoning, pul qiladigan davr. Hamma podarkalar, hamma kosmetika, kosmetika, hamma duxiylar, shuna qimmat-qimmat duxiylar ketadi. Soatlar, qimmat-qimmat soatlar, jenskilar sotarsan. O'sha davrga moslab turib. Hozirmi kecha ham soatni qimmatidan zo'r pul qoladi. 1.5 million, 2 millionga qo'yiladigan soatlar bor. Endi tannarxini aytmayman. Kecha ham 3 ta sotilganda aytayapti. O'shani o'zi bir kimlardir 1 oylik oyligini foydasini keltirib chiqaradi. Soat ham tema, soat ham zo'r. Shu ham aytib qo'yay. Keyin hayit keladi, 2 ta hayit. Ramazon hayit, Qurbon hayit, islomiy podarkalar. Keyin yoz sezoni, bassen, kupali sezon. Keyin konstavar. Bo'ldi. Shu moslashib o'tishingiz kerak. Savol bersalar ham, men savolni egasini agar qilsa bitta podarkamni beraman. Bu Azbek uzumda shunaqa analitika bormi? Qancha qismi, oborot qancha qismini import, qancha qismini milliy mahsulotlarga egallagan? Yo'q, bunaqa ma'lumot yo'q. Bunaqa ma'lumot olish qiyin, iloji yo'q. Uni chunki majbur emas unaqani belgilash. U ma'lumot yo'q. Lekin asosiy katta qismi eksport qismidan keladi. Xitoy tovarlari. Shuni tan olish kerak. Marketga narsa qo'yish uchun qayoqqa borib, nimalarni gaplashish kerak? Uzun marketga o'tirgan joyingizda hech qayerga chiqmasdan turib, elektron kulchingiz bo'lsa, firma ochasizda
Bir kunda ichida o'sha registratsiyadan o'tib, aktivatsiya qilib, hech kimning oldiga borib, qo'lda shartnoma tuzib, ishlasa qilinadi. Hammasi onlayn ochiladi, onlayn ish ketadi. Sizlarga yana bitta zo'r yangilik bor. Mana shu uzun market bo'yicha FPS kim eshitdi? FPS sotuvlar. FBO'da ishlaydi uzun, FBO deganda ishlaydi. FPS tushuntirib bor, Ozodbek? FPS masalan skelet bor, uzunda shu skeletga olib bormasdan turib, masalan zakaz tushdi shu bo'yicha, shu bo'yicha zakaz tushgandan keyin, keyin o'zi skeletga olib bormasdan aytib berish kerak-da. Qarang, uzumda siz FBO'da ishlardi. FBO nima degan? Men 1000 ta tovar sotib olaman O'rgizordan. 1000 ta tovarni shtrix kodlayman. Uzumni sikladiga olib borib tashlayman. Menda pul bo'lishi kerak, shundaymi? 1000 ta tovar olishim uchun. FPS'da endi sizda pul bo'lmasa ham sotib qila olasiz. Ya'ni tovarni kartochkasini yaratasiz, shu tovarni va uni Excel formatda sonini yuklaysiz. 10 ta deb sotuv tushgandan keyin 5 kun ichida 3 kundan 5 kun ichida muddatini esimda yo'q. Bolalar uchun 200 dan ziyod 2 kun ichida zakaz olishdi, yaqinda ishga tushdi. Bozordan borib pul bilan sotib olib, o'zingiz skladga borib topshirasiz. Endi mayda narsalarda bu vaqtni yutqazasiz. Qimmat-qimmat narsada. Kecha mana Otabekdan anaqasida 400 mingga o'rgizorda turadigan seyfni 1 million 700 ming qo'ygan. Sotilgan, boryapti 400 mingga olyapti, olib topshiryapti. 1 million 700 10 kundan keyin tushadi. FPS shunday ishlaydi. Ya'ni pulsiz, puli yo'qlar ham, endi yoshlar ham juda ko'pchiligi kirib ketadi. Hozircha bu skladga topshirilyapti, qiyin. Keyinchalik uyingizda oldidagi punktga olib topshirasiz. Uzumda lyubo punktiga zakaz tushsa, uyingizda oldidagi punktga topshirib olsangiz bo'ldi zakaz. Bu butun O'zbekistonga yetkazib beradi. Mana shu sistemada ishlaydi. Mana shu zo'r yangiliklardan bittasi. Bu yanada rivojlantiradi, bozorni kengaytiradi. Ishlash naqasi qo'shimchalar. Bu narsa yomon, yerda yoziladi. Uzumda fishkasi bir kunda yetkazib berish. Zakaz olayotganda bu yerda yozyapti, 5 kunda xaridordan zakaz keladi degan joy 5 kunda ichida deb yozib qo'yadi. Agar yetkazib bermasa, u xaridor uzumga minus. Agar yetkazib bermasa 5 kun ichida atkaz bo'lib ketsa va xaridorda ham reytingi bor, 100 ballik reyting, u tushib ketaveradi. Tushib ketsa keyin bloklaydi do'konni. Ularga ruxsat bermaydi. Ya'ni xaridor o'zini istoriyasini, sotuvchi o'zini istoriyasini chista saqlash kerak. Ya'ni aytilgan muddatda olib borib topshirish kerak, narsa qilish kerak. Uzumda savdo qilish uchun yuridik shaxs bo'lish shart emas. Bo'lish shart. Ya'ni siz jismoniy shaxs sifatida faqat YATTda yoki o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida qatnashishingiz mumkin. YATTni bilasizlar, u firma, u soliq to'laysiz. MTJ ham yuridik shaxs ham soliq to'laysiz. O'zini o'zi band qilgan odam soliq to'lamaydi. 100 milliongacha savdodan 100 milliondan keyin 4% to'laydi. O'zini o'zi band qilgan odam bitta no tarafi bor. Faqat o'zi yasagan narsalarni sota oladi. O'zi yasagan narsalar, boshqa olib sotarlik bilan shug'ullanib olmaydi. Aytdingiz, Xitoydan tovar olib kelish bu yomon, minus kirib ketasiz, lekin Abu Saqida bunaqa arzonroq. Xo'p, o'shanda Abu Saqida o'zidan tovar olib, o'shani sotganga nima deysiz? Bizlarniklar hamma shunday qilyapti. Hamma shunday qiladi. To'g'risi uzumdagi 80-90% sotuvchilar o'zi olib kelmaydi. Ya'ni O'rgizordan, Abu Saxiydan olib sotadi. Meni o'zimni do'konlarimda 10% Xitoydan keladi. Qolgan 90%ini men ichki bozordan olaman. Sizlar o'ylayotgan Abu Saxiydagi do'konlar, O'rgizordagi do'konlar birinchi qo'l deb o'ylaysizlar. Aslida ular ham ikkinchi, uchinchi qo'l bo'ladi. Ularga olib kelib tarqatuvchilar bor. O'shalar topsalaring yanada pul yutasiz. Masalan, monopoliyani eng arzon varianti bor. O'rgizorga tushsangiz 35 ming turadi. 35 ming turadi. Uzumda men uni 45 ming sotaman. Qolganlar aytadi, foyda olmayapsan, zararga sotayapsan, komissiyasini olib tashlasan qanday qilib 35 ming bilan bunday deganda zarar hisoblab chiqadi. Aslida men uni 2 dollarga olaman. Qoladigan o'rgizorga tarqatadigan joydan olaman. Katta-katta joylar bor. O'sha tarqatuvchi joylargacha chiqsangiz, siz bozorda ancha ushlab qolasiz pulni.
Onun narxi Xitoydan o'zingiz olib kelsangiz 2 dollarga olib kela olmaysiz. Monopoliyani 2 dollarga olib kela olmaysiz. Biz olib kelganmizni bilamiz. Mafiyani ham olib kelganmiz. O'ynaydigan kaktus bor-ku, gapni qaytaradigan. Men boshida olib kelib 280 ming 350 ming sotganman. O'zim olib kelganda Xitoyda 95 ming 100 mingga tushardi. O'rgizorda necha pul turibdi o'sha? 60 ming mish atrofida bo'lish kerak, lekin men uni O'zbekistonda shunday joyi bor. Qancha kerak desam ham olib bera olaman. 2 dollardan. 2 dollardan. O'ynaydigan, gapni qaytaradigan kaktus. Ko'rasiz, kim qayerdan olishga bog'liq narxni. Xaridor sifatidami, sotuvchi sifatida? Xaridor aniq ayollar. 100% aniq ayollar. Ayollar internet jihatida ayollar har doim bo'lib kelgan. Chunki uyda o'tiradi, internet tikiladi, keyin sotib olish erkagi uchun ham yoki tanishlar uchun ham u tavsiya etadi. Ayollar narsalar juda ko'p ketadi. Bu praktikamizda sotuv hajmimizdan ham ko'ramiz. Sotuvchilik jihatida erkaklar. Sotuvda juda ko'p erkaklar. Ayollar kam. Bizlar jamoamizda ham misol uchun 40 tadan 8 nafari ayol kishi sotuvchilik bilan shug'ullanib, qolganlar erkaklar, o'g'illar. Siz o'zimda men oldin surishtirganimda santexnika qo'yish yo'g'ida. Hozir bu yerda amalda konferensiya borsak, santexnikaga ehtiyoj kattaroq. Bunda nishalar aytib ketishdi-da. Mana santexnika hozir bo'sh deydi. FPS da aytgan, o'sha FPS bo'yicha qo'yish mumkin. Chunki anaqa FPO bo'yicha olmasa kerak. Hozir ham rahmat savolingizga. Katta-katta narsalar, endi shkaflar ham, divanlar ham, mana bu narsalar ham o'zimda sotish mumkin. FPS rasmini joylaysa, zakat tushsa borib berasiz. DBS tushsa, juda ham katta narsalarni ham qo'yib sotsa bo'ladi. Hozirda shunaqa. Rahmat. Nima u? Agar tovarimiz bloklanib qolsa nima qilamiz? Tovaringiz blok bloklanish sabablarini o'rganib, blokdan chiqarasiz. Sabablari turli xil. Ko'pincha bloklanadigan narsa rasm talabga javob bo'lmaydi. O'sha rasmni talab bo'yicha aforment qilish. Ikkinchi sabablar brendni ishlatish, ya'ni podelka, replikani ko'chirish, Tissot, Hublot yoki har xil shunaqa brend nomlarini ishlatasizlar, lekin sizni brendingiz mas'ul. Siz podelkani sotyapsiz, shuni hisobiga bloklaydi. Yana qanaqada bloklaydi, Ozodbek? Yana shu masalan nechta mana ichidagi narsalarni ham xato qilib qo'ygan bo'lsa ham, ikkinchi bosqichga o'tganda ham ranglarni yoki qandaydir adashtirib qo'ygan bo'lsa yoki SKU'da bitta kartochkada ikkita SKU qilgan bo'lsa, SKU'da har xil tovarlarni aralashtirib tiqib tashlash holatlari ko'p. Menda blok chiqqanda blokni yechadi, yetsa bo'ladigan holati bor, yetsa bo'lmaydigan o'chirib qaytadan qilish kerak bo'lgan holatlar bor. Hal bo'ladigan, ko'pincha hal bo'lmaydigan holat ko'pincha agar xato bilan chiqsa. Rasm bo'lsa hal bo'ladi. Lekin mana ular bo'lsa, ular uje bloklanadi, vechni bloklanadi. Uni o'zgartiradi. Ha, vazirlikka tashab, tovaringizni olib kelinadi, qaytadan jo'natiladi. Olib kelish muammoli. 15 kun, 20 kun vaqt oladi. Shuning uchun xato qilmagan yaxshi. Menda savol bor. Aytdingiz FPS dedingiz, endi buyurtma tushsa yetkazib beradi deyapsizga. Endi shuni logistika to'laymizmi, to'lamaymizmi? FPO da bor logistika. FPS'de hem tolaysız, kanday bulsa şuna kabuk tuttu. Onu kamaytırış, faizini kamaytırış aytılgan idi. Hazırda okumak yani. Kanday bulsa şuna tuttu. Sisteme bir kılıç deyip. İkide üçte saval planımızda yakınlasa gen boladı. Çünkü çözülüp gitti. Kogan nasırlar kimde saval bulsa, koganlarga cevap veremiz. Bugün dam alış günü anaka. Gen Allah'ı da oturup. Men keyin ikkita biletam olib kelganman, gold ticketim. Bu o'sha bizni o'qish kurslarimizga 500 dollarlik kursimizni tekin o'qish mumkin uzun marketda o'rganish uchun. Buni qanday berishdi? Savol jihatdan uje bitta kishiga sen senga qoldirayman Ozodbek.
Biz ko'p o'qib yordim. Savol. Algoritm. Так, bitta, ikkita, yana uchinchi savol oxirgi. Men uchman. O'qo. Mayli, yoshlarga bera qolaylik. Mana bolam savol berdi. Mana savol bermaganlarga ko'proq beramiz. Davay, bitta bering tez. Topga chiqishda algoritmni aytdim. Sharh. Ya'ni siz zakazlaringizda qancha ko'p sharh, 5 yulduzcha, keyin tovaringizni aylanuvchanligi haftadagi nisbatga, sotuvga nisbatan aylanuvchi vaziyatlar soni, braklar soni, kalit so'zlaringizni to'g'ri yozishi, tovaringizni sotish kartochkasini chiroyli oformat qilinishi hammasi topga olib keluvchi elementlar sanaladi. Bo'yinak formulaga qarab tayyorlashingiz kerak. Aytiz Abu Sahidan olish ancha yaxshiroq va beruvchilarni topsak bo'ladi. Narsa tushuntirdingiz, lekin aytib 10% odamlar Xitoydan narsa olib kelib, o'shanda savdo qiladi. O'sha Xitoydan olib kelinayotgan tovarlar, Xitoydan savdo qilayotgan odamlar qanaqa foyda ishlatadi? Xitoydan ishlasa zo'r foyda bor, Xitoy bilan ishlasa zo'r. Faqat o'sha tovarni nima tovarni olishni bilish kerakda. Ko'pchilik hissiyotga berilib, shu ko'ziga zo'r tovar ko'rinadi-da, olib kelib qo'yadi. Aslida oldindan tayyorlanib, o'sha O'zbekistonda talab borligini va hech kimda yo'q tovar olib kelsangiz, uni qanday qilinadi? Misol uchun, biza qilamiz shunaqa. Bizlar xato qilganmiz, oldin spinnerni looper degan varianti bo'lgan, bunda aylanadigan. Ichida bizlar 1000 top kelganman, 1000 ta 18 mingdan tushgan. Men uni 40 ming, 50 ming sotaman deganman. Hech kimga unaqa tovar kerak emas. Hech kim olmayapti. Tushunmayapti chunki nimaligini bilmayapti. Aylantirib ko'rsatsak ham, video qilsak ham, bu Rossiyada trend bo'ldi, Xitoyda trend bo'ldi, O'zbekistonda trend bo'lmadi. O'sha uchun 10 mingdan zararga sotib oldik. 8 mingdan pul kuydik o'shanda. Undan keyin bizlar har doim nima qilamiz? Misol uchun, mana shu bayroqmi? Buni 1000 top kelmaymiz Xitoydan. Buni bayroqni videosini Xitoydan ko'chiramiz saytidan. Uni Instagramga qo'yamizda $5 target yoqamiz. Mana bunday bayroqlarimiz keldi, u azuchga berib, narxi 50 mingdan kimga kerak? Kerak bo'lsa buyurtma bersin deymiz. O'sha $5lik anaqadan bilib olamiz o'zi talab bormi yo'qmi. Qancha odam bunga qiziqdi, olaman deb yozdi. Bu talab bo'lsa, o'sha 50 ta 60 ta odam yozgandan keyin o'sha zakazni kim beradi? Ana shundaqa qilib ishlasangiz, o'rganib tovarni siz pul qilasiz. Atak o'zingiz prosta O'zbekistonda bor tovarni olib kelib qo'ysangiz, qimmatga tushadi sizga, juda qimmatga tushadi. Chunki avia kargodan urasiz, nadzemniydan, Abu Sahidan ursangiz ham qimmatga tushadi. Xitoyliklar bilan zavodi bilan primoy ular 10 ming talab oladi-da, katta olib keluvchilar 10 ming ta oladi, juda nizirni summaga gaplashadi, logistikasini arzonlashtiradi, korrupkalarni chiqarib tashlab, terib shunaqa olib keladiki, narx vaqt sizlikdan har doim arzon tushadi. Shuning uchun ulardan olib turib sotganingiz yaxshiroq. Xitoy bilan agar zo'r tovar topsangiz, pulni siz qilasiz. Biz ham shundan pul qilganmiz. Men 4 million pulni 1.5 yil ichida 700 million ishlab topgan odamman. Birinchi biznesimda. Nima sotganman? Sizga beraman uchinchi. Sizga hozir. Nima sotganman? 15 mingdan olib kelib 600 mingdan sotganman. Haftasiga 100 talab. I love you clone degan narsa. Do'konim nomi ham I love you clone bo'lgan. 100 ta tilda proyeksiya qilsang, anaqa so'z chiqadi. Men seni yaxshi ko'raman degan so'z tepaga chiqadi. Shu klon trendda bo'lgan paytda, trend tarqasidan 1.5 yil ichida 700 million pul ishlab topganman. O'sha biznesimni birinchi boshlanishi bo'lgan. 4 million bo'lgan o'z qo'limda. 4 million. Davlat ishida ishlaganman, universitetda dars berganman. 2020 yilgacha 7 yil davomida. Men universitetni tashlab ketayotgan paytim uydagilar janjal qilishgan. Sen degan bitta Instagramdagi do'konchang deb turib, universitetni tashlab ketyapsan. Men chunki doktoranturani o'qiyotgan joyimda tashlab ketganman. 4 million pulim bo'lgan. Olixda boshlangan biznes. 2020 yil. Aynan o'sha Xitoydagi tovar, trend tovar yordam bergan. Sizlarga ham agar trend tovar topolsanglar, unaqa bolalar bor. Bitta bola bor, 16 yoshli o'sha maktab o'quvchisi. U ham trend tovar qanaqada topgan, Nike futbolchilar Nike'si. O'zbekistonda yo'q ekan, Nike'ni sotayapti. Juda ko'p sotayapti. 8 mingdan tushyapti, 45 mingdan sotayapti. Qimmat sotayapti. Unaqalar ko'p. İşte olsangiz ishlang, lekin boshiga sizga qiyinlik qiladi. Savolingiz.
Qarang. Uzun marketda do'kon ochganimda menda uje ancha pulim bor edi. Men chunki 3 ta do'konim bor edi. Birinchi jo'natgan tovarim summasi 5 million so'm bo'lgan. 5 million so'mda chunki men bilmaganman uzun market hali bu bozorda qanday ketishini. Bir haftadan keyin ochib qarayapman profilda 5 million tovar 20 million pul bo'lib turibdi. Shunday bolalarni yig'dimda bo'ldi dedim do'kondagi hamma narsani yig'ishtiringlar uzun marketga joylashtirasizlar dedim. Chunki davr keldi dedim. Bu noyabrda 2022 noyabrda 300 millionlik tovar jo'natganman birinchi partiyada. Dekabrda 600-700 million bo'lib qaytib kelgan. Yanvarda 700-800 millionlik tovar jo'natganman keyin yana. Kimgadir yana beraman deyodim, mana bolaga beraman deyodim. Qarang, bu ikkitasi umuman boshqa narsa. Olix bu e'lonlar doskasi, e'lon joylab o'zingiz sotar. Uzun market bu marketplace. Bu bozor katta. Haligacha ham ko'pchilik Olix bilan adashtiradi, qarang. Siz Olixga narsa joylasangiz, sizga telefon qilishadi, qayerdasan, dostavka qilib berasanmi, yo'qmi, boshqa qiladi. Uzun marketda unaqa narsa yo'q. Sizga hech kim telefon qilmaydi. Hech kim sizni bezovta qilmaydi. Qayerga dostavka qilish haqida aytmaydi. Siz tovarni olib borib skladga topshirasiz. O'tirasiz. Hozir men sizlarga 2 soat vaqtimni ketkizgan bo'lsam, men profilimni ochib, telefonimda qarasam, uje menda 10 million, 15 million savdo bo'lgan bo'ladi. Men ishtirok etmasam ham, men uxlab yotsam ham pul aylanib yotaveradi. Tovar joylab qo'yamiz bir haftada bo'ladi. Men shunchadan hozir menga uzun market juda ko'p narsa berdi. Sayohatga chiqib ketasiz, xohlagan joyingizga bora olasiz. Siz ham ishlaydi uzun market. Bitta odamni qo'yib qo'yasiz, u sizga qarab turadi. Siz o'zingiz karyeringiz shu uzun market bo'yicha karyeringizda eng ko'p savdoni sotilgan narsa nima? Meni shaxsan sotilgan narsam nastolni igralar, aytdim monopoliya, aynan. Monopoliyalar, jingalar, unolar, keyin I love you klon klonlari. Uzugi, Allohdan 99 ismdagi uzugi, I love you klon uzugi bor. Meni sotuvlarimda ki Krome degan bir personaj bor. Uni naklaykalar. Kromeni hech kim bilmaydi, endi bu Ozodbeklar biladi. Trend u ham. Men o'sha trendga 130 million pul tikib 450 million pul qilib chiqarib olganman 3 oyda ichida trenddanda. Shunaqa narsa bor, trenddan pul qilasiz. Uje yakunlaymiz. Savollarni men shu yerda bo'laman. Savoli borlar bemalol qiladi, qolganlarga javob beramiz. Savollarni egalariga topshiray. Ruxsat bersalaring. Savolni boshidan eng ko'p bergan, eng aloqa qilib bergan kimni beramiz? Yigitni beramizmi? Savolni ko'pligi ham emas, savolni mazmuniga ham e'tibor berishimiz kerak. O'zingiz beramiz. Sovg'alar dedi-yu. 4 kishini belgilab 4 kishiga bersak-chi, anaqa. Bitta nonda istoriya degan joyini qoldirdik-da, istoriyaga ham berishimiz kerak. Bitta eng asosiysi yaxshi savol berganiga, keyingi esa ikkitasi biletimizni beraylik o'qishga. Shuna qilamizmi? Siz o'qish tanlaysizmi, sovg'ani tanlaysizmi? Vaqtingiz yo'qmi? Tabriklab qo'yamiz, tashrif qilib. Endi foydalaning, ko'proq ichida ma'lumot bor, narsa bor. Qizga beramiz. Tak. Ikkita keyingi savol berganlarga savol. Ha? Storiyaga ikkita qilamizmi? Storiyani telefonimga qo'yib qo'ydim. Tak. Storiyani hozir qo'yganlar, atmetka qilganlarni kiramanda tak, qanaqadir raqam aytamizmi? Kim bilandir? Atxanbek, qanday aniqlaymiz? O'zi bitta odam bo'lgan ekan. Hakimov 00 kim? Keling bo'ldi. Keling. Ha. O'z shartni o'zi ishonib bajargan odamga
eng oddiy narsa talab qiluvdim boshida, eng oddiy narsada biznes fabrika bilan targetda atmetka qilib qo'yish haqida beruvdik. Bu sovg'a men tiketni ham beraman. Bu yerda amal qilish muddatini qo'l qo'yib beraman. Menga bir oz kim berasiz, uni cho'zdirib beraman. Bu yerda eskirgan ekan. Buni kelib o'qishingiz mumkin. Tabriklayman. Eng oddiy narsa talab qilganda ham sizlar harakat qilmaysizlarda. Fabrikani qo'ygan bo'lsa ham yo'q-ku, ko'rmadim-ku hozir ochsam. Endi qo'ygan. Sizga harakatda bayotdi. Ha, oldinroq qo'yish kerak edi. Bo'lmasam yana bitta unaqamiz. Qizimizga ham keng. Sizga yordam berdim. Qizlarimizga faol bo'lganligi uchun tabriklaymiz. Targetda tinchlik anaqasini o'quvchilari uchun juda 20 ta o'quvchiga joy ajratib berganman. Biznes fabrikada xudo xohlasa keyingi haftalardan o'qish boshlanadi. Uzun maniya bo'yicha. U yerda hamma milliard savdo qilgan o'qituvchilar o'tadi. Milliard savdo qilgan bizlarda bolalarimiz sizlarga dars o'tadi. Yosh bolalar 24 yoshgacha bo'lgan, eng kattasi o'zimman. Ichida 35 yosh. Qolganlar hammasi yosh bolalar. Ular 16 yoshli bolalar bor, ko'rasizlar. 60 million, 80 million savdo qilgan, oyiga 30 milliondan savdo qiladi. O'zini maktabini pulini to'layotgan bolalar bor orasida. Universitetini yillik pulini to'layotganlar bor. Uzun marketdan foyda topib. Sizlarning oralaringda ham qo'shimcha rahbariyatlaring, maktablaring qo'llab-quvvatlaydi biznes yo'nalishini. Shuning uchun bu ko'p vaqt olmaydi. Haftada 2-3 kunda ajratsalaring ham qo'shimcha sizlarga passiv qo'shimcha daromad keltiradigan narsa. Hammalaringga sog'lik, omonlik. Nima savollaring bo'lsa, men shu yerdaman, bir yarim soat shu yerda bo'laman. Bemalol berib, uni qilishimiz mumkin. Rahmat hammaga.